Assalomu alaykum. Barcha-barchaga sizlar bilan men Usmon Ali, sizlar Furqat bozori kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Aka-ukalar, bugungi videomizda yordamga muhtoj bir bemor opamizdan video rolik kelgan. Albatta, video rolikni ko'rib o'tishingiz mumkin. Rostdan ham hozirgi kunda operatsiya qilish kerak bo'lib turgan bir payt, chunki opamizda homiladorlik paytida shu kasalliklari boshlangan. Hozirgi kunda buyragida uje qurish darajasida uje yarim tomonida yashayapti. Juda ham xavfsiz ahvolda. O'zlarining opalari shu singlisiga donor bo'lmoqchi, lekin operatsiya uchun ozgincha sizlardan yordam so'ralyapti. Albatta, saxovat bergan insonlarimiz oramizda juda ham ko'p. Xudo xolasa qo'limizdan kelganicha albatta yordam qilamiz. Moddiy tarafdan yoki duo qilib qo'ysalaring ham bemor opamizga albatta sog'lik tilaymiz. Allohdan so'rab qolamiz. Manzilda aytib qo'yamiz. Farg'ona viloyati Furqat tumani Baltako'l qishlog'idan telefon raqamlarini ham qoldiramiz. Qani unda video rolikni tomosha qilamiz. Assalomu alaykum, saxovat peshalar. Men mashi Qo'qondan, Furqat tumanidan bo'laman. Mashi sinimda 2 oydan beri davolatyapmiz. Shu homiladorida tug'ib shu holatga tushdi. Endi buyragini almashtiringlar deyapti. Buyragi quribdi. Bittasi uxlayapti ekan. Iloji yo'q. Ikkinchisiga ham o'tgan deyishyapti. Iltimos sizlardan. Mashi sinimda buyragini almashtirishga bizga jinni yordam berib yuboringlar. Iltimos qilamiz. Yosh hali, bitta qizi bor. Shu qizini baxtiga yaxshi o'tib qolsin. Toshkentga borib donor o'zim bo'lmoqchiman. Sizlar saxovat peshalar, iltimos yordam beringlar. Hozir karta nomerlarini tashab qo'yamiz. Familiyalari Daminova Latofatxon. Mana shu karta nomerlarini o'zining nomida karta nomerlari. Iltimos yordam beringlar.